Har gal shu mavzuda gap ketganda ham nafrat ham achinish hissini tuyaman. Zotan avtohalokat so'zining o'ziyoq kishida salbiy tasavvurni hosil qiladi. Boisi mazkur holat bilan bog'liq yaxshi natijaning o'zini bilmayman. Ommaviy axborot vositalarida, xususan dasturimiz orqali ham takror va takror yoritilayotgan bo'lsa-da, mudhish avariyalar soni kamaymayotgani achinarli. Aybdor qidirish, aql o'rgatish fikrdan yiroqmiz, lekin birni ko'rib fikr qil degan gap bejiz aytilmagan. Andijonlik haydovchi tezlikni oshirish juda ham xatarli ekani haqidagi tasavvurga ega bo'lmagan chog'i ayanchli avtohalokat sodir etdi. Shoshma-shosharlik va yo'l qoidasini pisand qilmaslik mana qanday oqibatlarga olib keladi. Tezlik oqibatida boshqaruvni yo'qotgan haydovchi bir inson umriga nuqta qo'ydi. 2020-yil 16-noyabr kuni soat 18:20larda Toshkent-Andijon o'sh yo'lining 401-kilometrida Shahrixon tumani Qo'rg'onchi mahalla fuqarolar yig'ini hududida Bo'ston tumanida yashovchi 1989-yilda tug'ilgan koreys millatiga mansub fuqaro o'zining oq rangli Cobalt'ida katta tezlikda harakatlanib kelayotgan vaqtida yo'lni yoritilmaganligi hamda belgilanmagan yo'lni qat qismini kesib o'tayotgan Bo'ston tumanida yashovchi 1963-yilda tug'ilgan fuqaroni urib yuborgan. Jabrlanuvchi zudlik bilan shifoxonaga olib borilgan. Bosh qismidan og'ir tan jarohati olganligi tufayli ko'rsatilgan tibbiy yordamlarga qaramasdan shifoxonada vafot etgan. Ushbu yo'l transport hodisasini o'rganish maqsadida voqea joyiga kelganimizda yo'l transport hodisasi sodir etgan vaqt 18:30 chamasi o'sha qorong'i vaqtga to'g'ri kelib, aholi yashaydigan bo'lsa-da, lekin yo'lni atroflari yoritish chiroqlari bilan yoritilmaganligi qolaversa, piyodamiz qorong'i vaqtda yo'lning belgilanmagan joydan kesib o'tayotganligi natijasida sodir bo'lgan. Ushbu yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan joyda fuqarolar o'rtasida bunday holatlarni oldini olish yuzasidan muhokamalar olib borildi. Bu kun Mohizar Bahriddinova, Doniyor Aliyev, Andijon.